Do'stlar, sizlar bilan har doimdek men bugun Varlis desa. Do'stlar, sizlar aytganday attraction bu. Mana hozir ko'rasizlar, mana sizlarga. Hozir, do'stlar, sizlarga vagonetkani ko'rsataman. Do'stlar, mana vagonetkam hozir qanday inventarimda deydi, mana. Do'stlar, mana sizlarga. Zo'r attraksion, mana o'zim qurdim, do'stlar. Dahshat, просто bomba. Ko'rsalaring. Ko'rasizlar, do'stlar, mazza uchasizlar bunda. Do'stlar, video uchun rahmat. Do'stlar, sizlar videoni ko'rib like bosmayapsizlar. Bosib qo'yinglar, iltimos. Do'stlar, kim bossa, men shaharda yuribman. Kim menga obuna bo'lgan bo'lsa, shaharda 10 ming so'm beraman, do'stlar. Video uchun rahmat, do'stlar. Siz obuna bo'lmagan bo'lsangiz, siz yangi obunachi или obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimga obuna bo'lib qo'ying, iltimos. Do'stlar, hammaga xayr, salomat bo'linglar.